Nodirbek Jahongirov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka. Ahli ayoli ochiq sochiq yuradigan odam imomlikka chiqa oladimi? Unda imomga ergashiladimi? Deyaptilar. Ahli sunna val jamoada imom bar yoki fajir bo'lsa ham ergashilaveradi. İmam bar yoki fojir bo'lsa ham ergashiladi deyiladi. İmomning o'zi o'ziga tegishli gap bu. Ya'ni o'zida fisq bo'lsa ham, lekin namozni to'g'ri o'qib berishlik malakasi bo'lsa ergashilaveradi. Endi uning atrofidagi kimlardir? Ya'ni biz shunaqa tizimda, shunaqa jamiyatda katta bo'ldik, yashadik. Ba'zi odamlar hayotida turmush o'rtog'i bilan yashayapti. Turmush o'rtog'ining ba'zi xatolari uchun narigi imomga ayb to'nka bo'lmaydi. Chunki u oila siyosati, asta asta tarbiya qilish yo'li bilan urinish bo'layotgan bo'lishi mumkin. Uni tarbiyasini, unga tegishli bo'lgan holatni bu yoqdan turib, sen xotining undoq, bolang mundoq deb buzib qo'yish ehtimoli bor ba'zi holatlarda. Aniq siz unga mudohala qilsangiz, o'sha oilaning siyosiy vaziyatiga o'nglay olsangiz, eyvalloh, a'lo ish bu. Lekin o'nglay olish u yoqda tursin, imom orqasida namoz o'qib bo'lmaydi, xotini undoq, bolasi mundoq deyish joiz emas. Imomni o'zi fosiq bo'lsa ham, unga iqtido qilinadi, uni fosiqligi gapirilmaydi deydi. Bizni ahli sunnaning asoslarida, qoidalaridan bu gap. Endi boshqalarga u namozni ta'siri yo'q. Agar fojir bo'lsa, fujuri o'ziga namozi bizga deganlar. Salaflarimiz bu gapni gapirishgan. İmom to'g'risida judayam hassos bo'lish kerak, ehtiyot bo'lish kerak. Chunki imomlarimiz obro'sizlantirilsa, imomlarimizga nisbatan ushnaqangi narsalar ko'p, ya'ni ag'darilsa, kelajak ikkinchi, uchinchi, beshinchi etaplarda imomlarga ergashayotgan xalqni qurbon qilish siyosatlari bor. Ishlab chiqilgan siyosatlar. Dastlab shu siyosatlarning birinchi pog'onasi imomlarni obro'sizlantirishdan boshlanadi. Siz uzoq tarixlarni aytib, men hozir 1 soat gapirishim mumkin. Lekin ko'zingiz o'ngida bo'lib turgan vaziyatlardan Suriyani misolini ko'ring. Dastlab o'sha Twitterlarda, YouTube'larda, ijtimoiy tarmoqlarda Suriyaning ulamolarini tog'ut, kofir malayi degan obro'sizlantirish kampaniyalari amalga oshirildi. Keyin xalq parlamentni tarqatib yuborishlik talabi bilan mitinglar qilishdi. Bu mitinglarga chiqishlik to'g'risida ulamolardan fatvo so'rasa, ulamolar kerak emas degan javobni berdi. Chunki islom ummatining maslahatiga zid qilayotgan ishinglar dedi. Uni bilganligi uchun mitingga ulamolardan so'ramasdan chiqib olgan jamoani o'ziga qo'llariga qurol berishib, endi bu yoqqa qarshi gazni bosinglar, orqanglarda turibmiz deyishdi. O'sha jamoat keyin ulamolarni obro'sizlantirish oqibatida Suriyani bugungi ahvolga olib kelib qo'yishdi. İş mana shu. Hozir O'zbekiston to'g'risida, ulamolar to'g'risida, saroy mullasi deb Qur'oni Karimda tushgan tushmagan oyatlarni ham shu ulamolarga taqashga urinayotganlar, Mahmudga o'xshagan, Abdulloh Zuparga o'xshagan, Abu Salohga o'xshaganlar, oyatlarning mafhumi, dalilning istishhodi o'zlariga tegishli joyini olib tashlab, buni faqat O'zbekiston imomlariga talqin qilishliklaridan ko'zlangan maqsadam shu. Ertaga bitta to'polon boshlansa, xalq ulamoga murojaat qiladi. Buni biladi siyosatda o'ynayotganlar. O'sha ulamoga murojaat qilolmaydigan vaziyatni tug'dirsa, shakllantirsa, tashkil qilsa, keyingi etaplar o'z-o'zidan keladi. Dunyoning eng obro'li, e'tiborli, hamma narsasi qo'lida bo'lgan odam ham nikoh paytida imomga murojaat qiladi. Chunki imom o'sha nikohlab qo'ymasa, halollab qo'ymasa, halol bo'lmaydi u. Michael Jacksonni olib kelsangiz ham halol bo'lmaydi ularning nikohi. Xalq
To'g'ri, nikoh masalasida o'zini shartlari bor, lekin xalq o'sha ahli sunna va jamoaning asoslariga ko'ra imomning e'tibori turishligi, maqomi turishligi, xalq unga murojaat qilishligini ta'minlash uchun bunga o'xshagan narsalarni imomlarga yuklaydi. Bular qilsin deydi. Nega jamoat tursin? Bu narsa ularni tashvishga solyapti. Nimaga imomlarga ergashadi? Nimaga menga ergashmayapti deb to'polon qiladi Mahmud. Mahmudning atrofida ergashib yurganlar haligi ko'k kit degan kitob anaqa bor, o'yin bor. O'sha o'yinni tugatib Mahmudni endi Mahmud o'yinini boshlagan bolalar xolos atrofidagilar. Abdulloh Zufarri ham atrofidagilar shunaqalar. Avval misol keltirdim. Bu yaxshi fikringizda qolsin birodarlar. Ayniqsa yoshlarimizga, kattalar bilib oldi buni. Ko'k kit degan o'yin bor. 7 yoshdan 16 yoshgacha bolalar o'ynaydi. Ya'ni shularning auditoriyasiga mo'ljallangan o'yin. Bu Moskvalik bir bola tashkil qilgan, bu o'yin xatarli o'yin, bugun taqiqlangan. Buni o'ynash jinoyat hisoblanadi. U qanaqa o'yin? 50 ta etapi bor. Birinchi kuni suvni bo'yida rasmga tushib jo'natasan, ikkinchi kuni undoq qilasan, 5-chi etapda bundoq qilasan, 6-chi etapda qo'lingizda tig'lik narsa bilan badaningizni qayerigadir ko'k kitning rasmini chizasiz, qon shilib. Bolalarga bu ta'limotlar bo'lar. Keyin 50-chi etapga borganda o'sha shahringizdagi eng baland binoga chiqib o'zingizni tashlab olasiz deydi. Bu etaplar borib-borib 16 yoshli bolada nima fikr shakllanishi mumkin? Bunaqangi tavsiya bilan doim aloqada bo'lib turgan bola nechtasi o'zini o'zi o'ldirdi. O'shaning uchun taqiqlandi. Bu taqiqlangandan keyin endi 16 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan bolalarga Abdulloh Zufar degan o'yin tashkil qilib berishgan. Abdulloh Zufar ko'k kitning yangi varianti. Abdulloh Zufarda ham bir 15 ta yoki 20 ta etap bor. Birinchi Abdulloh Zufarni eshitishni boshlaydi. Eshitib 16 yoshli bola, 25 yoshli yigit nimani analiz qila oladi? Abdulloh Zufar o'yini ichida faqat nafrat virusi tarqatiladi. Kimga? Abdulloh Zufarga muxolif bo'lgan ulamolarga qarshi. Bu virusni eshita o'rgandan keyin bola 4-5 etapda Abdulloh Zufarni oxirgi zamon mahdisi bo'lsa kerak deydigan saviyaga kelib qoladi. Menga savol bergan bitta shularni atrofida yurganlari. Abdulloh Zufar shu biz kutayotgan mahdiy emasmikin? Dadasini ham ota Abdulloh ekan, undoq ekan, bundoq ekan deb. Shunaqa saviyadagi odamlar ergashadi Abdulloh Zufarga. 7-8 etapda atrofidagi hammani adashgan deb ko'radigan bo'lib qoladi. Bitta to'g'ri yo'lda mannan deb o'ylaydi. Nimaga Abdulloh Zufarni eshityapman? Zamonamizning eng mahdisini etagidan tutdim deb o'ylaydi. Buni bu narsaga turtki berayotgan narsa atrofidagilardan nafratlanish evaziga kelib chiqadi bu. Psixologiya bu. Nafrat eng og'ir, xavfli, opasni qurol. Nafrat eng xavfli qurol. Bir insondan nafrat yasab olsa, siyosat undan xohlagan qurolni yasay oladi. Qaytmaydi nafrat. Nafrat ichiga nafrat o'rnagan odam qaytmaydi. Nafrat adovat bilan, hasad bilan qorishgan kasallik. Adovat va hasad qorishib kasallik insonni ichiga kirsa, juda ham qiyin, ko'p ulamolar aytadiki, tuzalmaydi bu. Nimaga shayton shunaqa bo'lgan? Shaytonda Odam alayhissalotu vassalomga nisbatan hasad bor edi. Keyin nafrat, dushmanlik paydo bo'ldi. Innahu aduvvun mubin dedi Alloh taolo. Inson uchun shayton ochiq oydin dushman. Ochiq oydin dushman bo'lishi bilan birga hasadi bor. Nimaga hasad? Avvalam aytdik biz. Shayton Odam alayhissalotu vassalomning ilmiga hasad qilgan. Buni aytib kelganmiz avvalam, yana takror aytamiz. Atrofimizda o'sha ilmni tan olmayotgan, ilmiy bahslarning atrofida iloji boricha ilm
nima kitob yuklangan eshak kabi oyatlarni iloji boricha shu Abdulloh Zufarlar o'rgatyapti haligi o'zi shu o'yinni o'ynayotgan bolalarga. U oyati karimaning mutlaqo ilmli odamlarni ya'ni haqiqiy ma'noda ilmli odamlarga tegishli emas, ilmning ro'barusida o'zining kibri bilan o'sha ilmga ergashmagan odamlarga tegishli. Kamathali himarin yahmilu asfara. O'sha Tavrotga ergashmaganlar yoki Tavrot nozil bo'lgan ummatdan keyin Iso alayhissalomga ergashmaganlar yoki payg'ambar ilm bilan kelgan payg'ambarning ilmiga ergashmasdan o'zining kibri bilan meni aytganim haq deydiganlarni Alloh taolo bu ustiga kitob yuklangan eshak dedi. Ilmga ergashmagan edi ular. Odam alayhissalotu vassalomning odam fazilati nimadan iborat edi? Qur'oni Karim qanday ta'riflaydi bizga odamni? A'udhu billahi minash shaytonir rojim va allama adamal asma'a kullaha. Allama Alloh taolo odamga asma'a kullahoni barcha ismlarni ta'lim berdi. Summa aradahum alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sodiqin. Keyin farishtalarga yuzlanib, mana bu narsalarning ismlarini menga aytib beringlarchi dedi Alloh taolo. Nima dedi farishtalar? Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'allamul ghuyub deyishdi. Biz bilmaymiz deyishdi farishtalar. Sen bildirganini bilamiz deyishdi. Odamning farishtalardan ustun tarafi qaysi tomon ekan? Ilmi ekan. Ilmidi. Keyin farishtalarga Alloh taolo nima dedi? Usjudu li Adam dedi. Odamga sajda qilinglar dedi. Ihtirom sajdasi. Tan olinglar ya'ni. Tan olinglar dedi. Odamning fazilati ilmda edi. Odamning fazilati ilmda ekanligini tan oldirib farishtalarni sajda qildirdi. Fasajadu malaikatu kulluhum illa iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Hamma farishtalar sajda qildi odamga illa shayton iblis alayhi la'na sajda qilmadi. Nimaga? Aba yuz o'girdi, haqdan yuz o'girdi birodarlar. Ilmdan yuz o'girdi, fazilatdan yuz o'girdi, Allohning buyrug'idan yuz o'girdi. Ilmdan yuz o'girdi. Vastakbara va kibr qildi. Ilm ro'barosida o'zini mafdul ekanligini tan ola olmadi. Ya'ni odamdan fazilatli emas edi shayton. Mana biz nimaga aytamiz? Odam bilan shayton masalasida odam shaytondan ilmligi deb nimaga aytamiz? Asarlarda kelgan shaytonning ilm haqidagi masalasi shayton bo'lishligiga uning ilmi sabab bo'lgani yo'q. Shaytonning shayton bo'lishligiga ilmi sabab bo'lgan degan gap nasroniylarni gapi. Nasroniylarning katolik cherkovida bu fikr tarqatilgan. Odamlar ilm o'qimasliklari uchun kim ilmga urunsa shaytonning ya'ni tabiatiga urundi deyilgan. Ichiga shayton kirib olibdi degan. Galileyni shuning uchun mahkama qilishgan. Shuning uchun o'tda yoqishgan. Koperniklarni shuning uchun osishgan, o'ldirishgan. Shayton ilmiga bular harakat qildi deb. Bugun ilm haqida gapirayotganlar, ilmni obro'sizlantirishga urinayotganlar, Mahmudga o'xshagan ilm ro'barosida tizzasi qaltirab nima qilishni bilolmasdan ilmlilarga nisbatan tuhmat uyushtirayotganlar nasroniylarning usullari bilan bu gapni gapirishyapti. Abdulloh Zufar o'yinini o'ynayotgan bolalarda ham shu ahvol. Nafratlanadi. Atrofidan 8-chi etapda nafrat boshlanadi. Imomlarni birortasini bir tiyinga olmaydi. Nimaga? Abdulloh Zufar shunaqa degan, programma shunaqa tuzilgan. Abdulloh Zufarni eshitish oqibatida boshqa imomlarni hammasidan nafratlanish kerak. 8-chi etapda shu axir. 9-chi etapda ota-onasini ham bir tiyinga olmay qo'yadi o'sha bolalar.
Nimaga Abdulloh Zufar Imom Mahdi qo'shtirnoq ichida bularni. Ota-onasi ham bir tiyin ularga. Keyin kalla buziladi. Nima deydi? Biz musulmonlarga yordam berishimiz kerak. 10-etap bu. Musulmonlarga yordam berishimiz kerak deydi. Suriyaga borib, Abu Salohga qo'shiladi, qo'liga qurol olib, siyosiy o'yinchoq, qo'g'irchoqqa aylanadi. Ota-onasi musulmon emasmi shularni? Musulmonlarga yordam berishim kerak deganda eng haqli yordamga muhtoj ota-onasi emasmi? Onasini davlenasi bor ekan, bittasi chiqyapti menga. Ona davlenasi bor. Ota tamom bo'lgan. O'g'il men musulmonlarga yordam berishim kerak deb Suriyaga surib yuborganlar. Ha bular yordamsiz qolib ketyapti. Haqli, eng haqli kim? Musulmonning eng yaxshilik qilish, yordam berishi kerak bo'lgan eng haqli kishi kim? Ota-onasi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat bor. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan so'radim deyaptilar. Ayyul a'mal ahabbu ilalloh. Allohga eng mahbub bo'lgan amal qaysi deb so'radim deganlar. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam as-salatu ala vaqtiha deganlar. O'z vaqtida o'qilgan namoz. Summa ayyu dedim. So'ngra qaysi? Shunda payg'ambar alayhisalom birrul validayn dedilar. Ota-onaga yaxshilik qilish. Summa ayyu al-jihadu fi sabilillah dedilar uchinchisida. Alloh yo'lida jihad qilish. Ulamolar shu 3 ta narsani ta'rifida aytishganki, inson yaxshilik qiladigan bo'lsa, yaxshiliklar uchun insonga eng ya'ni haqli bo'lgan shaxs ota-onasi. Ota-onasiga yaxshilik qilmagan bola boshqalarga qilgan yaxshiligi yaxshilik sanalmaydi. Ota-onasiga yomonlik qilib turgan bolani boshqalarga qilayotgan yaxshiligi yaxshilik sanalmaydi. Qo'poldiroq tushuntiray sizga, bir odam dadasini urib, og'zi burnini qonga to'ldirib, qo'shnisiga chiqib, qo'shnisiga xizmat qilyapti. Uni yuvintirib, cho'mintirib qo'yibdi. Misol uchun qariyotgan bir keksa qo'shnisini. Ko'rinishidan uni yuvintirib, cho'miltirishligi yaxshi ish, lekin ota-onasini burnini qonatishligidan nima yaxshilik, ya'ni ma'nosi bor? Yo'q, birodarlar. Shuning uchun Abdulloh Zufar o'yini 16 yosh bilan 25 yosh. Ha 30 yoshda ham o'zi bilib qoldi, o'ynamayapti bu o'yinni. 16 yosh bilan ya'ni 25 yosh orasidagi bolalar o'ynaydigan o'yin 10-etapda ko'plari qurbon bo'lib ketyapti. Kimga xizmat qilganini bilmaydi. Abdulloh Zufar oyat o'qishi biladi xolos. Uning istishhodi to'g'risida juda no'noq, juda no'noq. Shuning uchun chiqib bahslashmaydi. Mana hozir e'tibor beringlar, bahslashish masalasi qancha zamonlardan beri ularga, ya'ni biz randavu berib kelyapmiz, chaqiryapmiz, keling, kel bahslashgin, bolalarni aldama, 18 yosh bolalarni qurbon qilma deb kelyapmiz. Biror marta ijobat qilgani yo'q. Oxirgi hodisalarda 60 ta fatvosini xatoligini tan olibdi. Avvalam aytdim, 60 ta xatosini ichida odam o'ldirishga berilgan fatvolar bor. Undan tashqari bizni bo'lgan hodisalarimizni atrofidagi haligi o'yin o'ynayotgan bechoralarni aldash ko'zini shamg'alat qilish uchun noto'g'ri talqin qilib ularga da'vat qilyapti. Shunchalik biz haqimizda ma'lumoting bor ekan, chiq, gaplashaylik. Gaplashaylik yuzma-yuz. Gaplashaylik. Kim tog'utni qo'lida o'tiribdi? Kim tog'utga xizmat qilyapti? Kim dinga xizmat qilyapti? Kim shariatga amal qilyapti? Kim shariatni buzib ko'rsatyapti odamlarga? Gaplashaylik, Abdulloh Zufar. Bratishka, yosh bolasan, bilamiz. Bir bola 16 yoshida mehrobga chiqib olib, odamlarga nasihat qilyapganimish. Men sizlarga 40 yildan beri bu gapni gapiraman. Sizlarning gapingizlarga quloqingizga gap kiradimi dermiş. 16 yoshli bola o'zi. 40 yildan beri sizlarga nasihat qilaman, quloqingizga gap kiradimi dermiş.
ya'ni to'qib olgan, eshitib olgan kimdandir. Ma'ruzani yodlab olgan. O'shaning uchun sanalarda adashib ketyapti. Abdulloh Zufarlar ham shu, Abdulloh Zufar kallasiga kelgan gapni gapiradigan bola. Da'vat ma'ruzi usullari to'qilgan. Kimlardandir eshitib hamosat bilan gapiradi. Istishhod yo'q, mutlaqo yo'q istishhod. Lekin birodarimiz, bizga zulm qilayotgan birodarlarimiz. Mahmud endi etak kiyib oldi, etak. Zil chalib o'ynayapti ya'ni. Mahmudning etagi bor birodarlar. Fayt poylab, mana shu hodisalarda o'sha otarchi toifalarni tarafini olib, birinchi harakatni o'zida ya, birinchi suhbatdan keyin ularni tarafini olgan yagona jamoa hizbiylar bo'ldi. Qoyil qoldim men. O'zi aytganini bilardim. Hizbiylar islom ummatini belini sindirishlik uchun qasam ichgan jamoa. Qayerda bo'lsin, qaysi faoliyat bo'lsin, hamma faoliyatlari musulmonlarni shu faoliyatini to'xtatish uchun qaratilgan. Da'vo osmonda. Lekin faoliyatning natijasi har doim musulmonlarning zarariga ishlaydi. Shuning uchun o'sha menga ko'p shikoyat qilayotgan birodarlarga ham alohida aytayapman. Alloh taolo o'zi ummati Muhammadni bu o'yinlardan qutqarsin. Bu xavfli o'yinlar. Bolalaringizni asrang. O'shaning uchun taqiqlayapti ko'p joylarda. Ko'p joylarda shuning uchun taqiqlanyapti. Nimaga? Bu o'yinning oqibati yaxshi emas. Bizga zarar bo'lyapti, ya'ni musulmonlarga zarar bo'lyapti. Siz akangiz, amakingiz, opangiz, ammangiz, xolangizni o'g'li ketib qolyapti ularning qo'liga. Qurbon bo'lsa ular qurbon, u borgan joyida uni ustidan pulni ular yeb o'tiribdi. Pulga ishlatyapti ular. Mabodo jihodga xayriya qilmoqchi bo'lsanglar deb WhatsApp nomor, Telegram nomor tarqatib yotishibdi. Mana tuxum bor ana Ahmad Firdavsiy degan. Botqa. Nimaligini ham bilib bo'lmaydigan. Jihod uchun yordam beradiganlar bizga chiqsin deb ayollarni hijobli ayollarni qo'lda zanjirlik rasmini qo'yib qo'yibdi. U rasm Angliyada ya'ni ayollarga ayollarni huquqini himoya qiladigan dinni dushmanlari tomonidan uyushtirilgan rasm u. Uni ham tushunadigan saviyada emas u Ahmad. Unaqa saviyada emas. Dushmanlar qilib bergan rasmni xuddi muslima ayollar qiynalyapti-yu, menga pul beringlar, men yordam beraman degan da'vosi bor. Seni yolg'onchiliging aniq, senga pul bersa yeb qo'ymasliging qatti kim kafolat beradi? Shu kungacha yeb kelayotganingni isbotladi atrofimizdagi ba'zi birodarlarimiz. G'irt yegan bo'lasan sen o'zi. Yana sen pul so'rab yotibsan. Shuning uchun birodarlar, bu o'yinlar atrofimizdagi bolalarimizga, ukalarimizga ogohlantirish uchun aytilyapti, ehtiyot bo'lish kerak. Yana bulardek qiziq holat. Faqat bizni sahifamizga kirib, uning o'sha Abdulloh Zufari yoki Mahmudni gaplarini tarqatib yurishadi. Ya'ni bizga ergashib yuribdi bolalari. Haq bo'lsa qo'yaverlaring. Xalq eshitib oladi, ko'radi. Bizni sahifamizga nima reklama qilyapsan? O'tmayotgan molingni reklama qilma bizga. O'tmayotgan molingni qushxonaga berib yubor, so'yib kalbasiga topshirib yuborishsin. Bizga kerak emas o'z, bizni sahifamizda qo'ymalaring. وانتشت روحي